Menga achchiq oldingizmi? Nima yeysan, gapir. Achchiq yeyman. Allo, oyi. Qayerdasan? Men ovqatlanayotgandim. Ovqatlanyapsan? Tinchlikmi? Ha. Bordingmi sening yoniga? Ha, bordim. Nima bo'ldi? Hozir Ali uyga olib boradi. Sevinch ham hozir men bilan. Sevinch sen bilan nima qilyapti? Oyi, borgandan keyin tushuntiraman, xo'p? Men Sevinchni senga emas, Shaydoni qo'riqlashga yuborgandim. Sen bilan nima qilyapti u? Tez uyga kellaring. Xo'p, oyi. Uyda gaplashamiz. Xo'p, gaplashamiz. Tinchlikmi? Tinchlik nima bo'ldi? Ne unaqa qarayapsan? Shunchaki. Olinglar. Habib aka. Ha? Men yoqtirganidan-ku, ha? Ha, sen yoqtirasanmi shuni? Achchig'i bilan yoqtiraman. Rahmat sizga. Ketchup yeysanmi? Yemayman.